Nima deymiz? Buni ham oling. Voy, yo'q, o'zi. To'xta, как раз da o. Ey, voy, telefon. Mo uy Mavludagi telefon. Mavlud? Alo. Ha, Mavluda qanday? Ma Abbos. Ozoda. Va xudo, Ozodani telefoni ko'chada tushib qolibdi. Singlim, assalomu alaykum. Voy, ha, O'shanga boyatdan beri kimgadir telefon qilish bilmadingiz. Sizni Mavluda, Jigar, Addushi deb yozib qo'ygan ekanlar. Metroga yaqin emassisiz? Yunus Rajabiy metrosini oldidaman. Men vaqtim yo'q, man anu o'rtog'ingizga aytib qo'yarsiz, man telefoniga uxladida. Voy, yo'q, ey, qo'ying unaqa demang. To'g'risini aytsam, ozgina pul kerak edi, shuni sotib anaqa qilsam maylimi? Nima degan gap bu, insof bormi? Mavlud! Kim bu? Ozoda shu yerda, alo devoring. Mavluda. Milliy telekanalda bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdanmiz hozir. O'chirib qo'ydi. Ara, bechora Nima qildingiz? Shunaqa ham gapirasizmi? Shunaqa muomala bo'ladimi? Abbos, qiz bola qo'ng'iroq qilyapti. Ye? Xavotir oldi. Telefon o'zi yaqinda olganimda. Marhamat, xayrlashishimiz mumkin, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha, muhimi sog' bo'linglar, salomat.